Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, хөрмәтле көрермәләр. Хәбдәлек мөһим хәбәрләр программабызны көреш Abdullah уланы карашылымыз Мән Абдулла Ялğın. Кәдерле көрермәләребез, бүген 2023 елы 15 октябрь якшанба. Һәр якшанба көне әйтгәндә, бер якта җирянди булып үткән иң мөһим хәбәрләрне байды бу Шыгыл Түркистонга аلاقдар басыны яки дөнья көн тәртибе диге мөһим хәбәрләрне bu haftadagi muhim xabarimizi mavzularga ko'z yugurtib o'taylik oldiblan amerika xitoyga qaratgan o'zak eksport qilish shakisii yengilmoqchi. hamas isroiliyaga qarshi harakat boshladi isroiliya Falastin urushi shiddat bilan davom qilmoqda isroiliya ministiri 1948 yildan buyon ko'rilib boqmagan qarshilikqa duch keldi.

amerika birla vaqtda xitoy va rossiya bilan urush qilishga tayyorlanishi kerak degan dokulat e'lon qilinganligi haqidagi xabar e, bula bu inshaalloh undaqda birinchi xabardan boshlab ko'z yugurtib o'taylik amerika xitoyga qaratgan o'zak eksport qilish chaklimasini yenglamoqchi qadrli ko'rinmalarimiz albatta bu o'zak masalasini uzundan buyon talash tartish o'tgan Nürgon Amerika özünün ittifaqdaş dövlətlərinə Xitayğa yuqur texnikilik özək məsələsində böyəsə məşildim. Xitayğa bu özəklərinə sətilməsizliyi, bu texnikanın Xitayğa töşülməsizliyi üçün bütün gücü ilə tərifə göstərdiqlanı. Həmməllə bildislər şunun cümlistin bir qərar bu mə Amerika özək yaşayış uskunlarını Xitayğa eksport qılınışını çəklədigan ən yeni qayidələrini qadil qaydalar oxirgi tekshirish bosqichiga kelgan bo'lib bu harakat bayden hukumatining xitoyga qarshi yo'l qo'ygan chaklisini tizdin kuchaytishga tayyorlik qilyotganligini balgisi deb qaralmoqda oltinchi oktyabrdaki amerikaa xabarida berildi bu amerika amaldarlari yaqingi bir necha afta ichida xitoyni ogohlantirib o'zlarini bu oy ichida işte 20 o'tkazgich uskunasi va ilg'ar sun'iy idrak o'zaklarinin xitoyga tushilishni chaklaygan qoidlari yilaydianlini ta'kidlagan bu ying'ilash tadbiri ikki ming yigirma uchkinchi yili yettinchi bir yil burun ya'ni oktyabrda tun jihatim e'lon qilingan cheklamlarda ko'rilgan yo'chuqlarni yani, etad ekandatkanaytib barliq xitoydan qayctish ehtimoli bo'lgan yo'chuqlardan foydalanib turib hei ham xitay urg'un davlatlardin uchinchi to'rtinchi davlatlardan ta'minlab kelyoti xitoy butun yuchuqlarni yechish uchun yinglangan bir qaror amerikani bu qaidani e'lon qilmoqchi bo'lganligga qa, xitoy qattiq norozi bo'lgan bo'lib har doimgidek xitoy amerikad jiddiylikni hozirgi mavjud jiddiylikni kuchayha qa, tig'a ilinyoi to'rtinchi oktabr amrika bosh qurishi va hamho idorasiniki ishxonasini organ to'g'rida yerim o'tkazgich ishlab chiqarish turi eksportni kontrol qilish o'rin tizimlikini o'zgartirish nomliq balgilamasi e'lon qilingan bo'lib ismini oshkorlashni xolamaydigan bu ishdan xabardor amaldor bu balgilamani o'zak yasash uskunalarinig xitoyga tuh munosibatlik ekanligini dalillagan amerika sobiq amaldorining aytishicha boshquruch boshqurish va hamko' ishxonasi odatda devlet müdafiye, sodu ve enerjiye tarmakları belgeliminin mezmunluğu kuşulmuğuşa eksportunu kontrol kılış çekilmesi ya ki kaidesini çıkarmaydı bildirgen. Amerika hükümeti sün'i idrakte işiltildiğen e, ıı, ali derecelik özelliklerine eksport çekilmesini yeğenlaş üçün mülkerlendiren yeni kaidini tek hazırlıkça ilan kılmadı diğen şekilde ıı, ayaklaştı bu haber. Hoş, yeni bir haberimiz gelsek Hamas İsrail'e karşı harakat boshladi albatta qadrli ko'rinmalarmiz butun dunyoniki birinchi numrlik kun tartibida turyotgan masala e, yettinchi o'ktyabr üftabir kuni shanbi kundan boshlab e, palestin ozodliq qarshilik e, ko'ris tashkiloti hamas shanba kuni aytgandan boshlab butun dunyoni hayron qoldirgan bir shaklda isroilya hech qachon isroilyani buun qabrimizni ko'izlaa hech qachon taxmin qilib boqmagan bir shaklda artigan e, soat olti yarimdan boshlab hujum boshladi va shiddat bilan davom qilyottidi e, bu urush e, etilg'an hattoki ma shu bu harakatniki aqsa kalkuni shaklida e, nom berilgan bir harakat hozirgacha e, davom qilyottidi butun dunyoning har qaysi tillaridiki mayli na ya bo'lsaglar albatta shu yerdagi axborotlarda <laughs> birinchi numrlik bo'lib tartib bo'lib menadamda urush to'xtug'un yo'q davom qilyotudi dastlabki 20 minutning ichida g'azzidin ya'ni muhasirga 16 olti yildan buyon isroiliyani qattiq muhasirsini ichida turayotgan bu 'azi Isroiliya Isroiliyaning ishg'oli ostida bo'lgan isroiliyaning qanchilgan yairga dastlabki 20 minutnin ichida 5000

bu alqassa brigadasınınki adamların hamısı uyaq bes fikirlikliki və abıx görünüşkədək bu yerdə oltraq rayonudakı bu siraylıyik şurada oltraq oltraqlaşanlar həmənəsini təşləb qıçıvatqanlıqı İsrail əskərlərinin öldürülganlıq ayət nurgun görünüşləri qıçıvatqan digəndək ijtimoiy vəziyyətdir olsun xəbərlər olsun çıxıb atıramam şunaq davam qılıvatdım

albatta isroilya axborotlarnimo bosh ministr nitayahu israiliyani rasmiy bir urush ichidakh kanligini bildirganligi hammasini buni baini to'laydia bildirib kelyoti mayli bosh ministr bo'lsin isroilni davlat mudofaa ministrlari bo'lsin butun hammasi bun choqim qattiq intiq amalmi degande qattiq bayonotlarni e'lon qilyatdi hozirgacha isroilya tarat qudir bo'lsa Netanyahu hukumatini qattiq ayblab isroila istig'boratini iyg'ir xatolik o'tkazganligini bu darajadagi kan ko'lamli harakatdan butunlay xabarsiz qolganligini shundaq qilib isroil yillardan buyon maqtanib kelayotgan butun dunyoga Mossad deb istig'boratini kuchli ekanligini maqtinib kelyotgan bu istig'borat organnoi e, hech nimga kerak kemaganligini yani shundaq bir ishdan xabarsiz qilib bu üçüncü bala tələfat keltirib çıxarğanlığını və davamlıq baxımından gəlib yatğan Mayl Nadinkəsində kəs, belə tömür qönbəs qalxan sisteməsi, Fələstin tərəfinin kəsvul və ya başqa yerdən kəsinə tərəfdən ki, İsrailin iqanlığın yerlərgə maylı başqurulduğan bombasın qandaş bir hücum kərsa, onu hava ilə bir tərəf qıldığığan bu qalxan sistemi məxnitib kəlib yatğan zamanı bunu həm işqi yarmay qalğanlığını, durğun İsrailəldik ki, Nurgun puqradanın ölüşün səbəb olduğuna İsrailiyanın özünün xəbərlərdə bunu qatdıq ayıpladı. Əlbəttə e, Nurgun dünyanı arxası geridəki Asiya şirkətlərini İsrailə e, qaçan e, nə mə geoloqları ayırıblar deyən məsələni toxtatdığını bir-birləb elan qıldı. Bunun axzı lam e, uzul yana Paləstin uruşu, İsrail-Paləstin uruşu. şiddet bilen devam kılmakta. Uxşar şunun devamı. 7. Öktabr'dan başlayıp hazır geçe e, Tel Aviv yani İsrail'e dairleri 4000 tonnadan artık yani bunun kısa şekilde Hamas'ın hücumuna karşı Karapakayla bana e, yani 4000 tonnadan artık ağırlıkta 6000 tane bomba taşıdı. Küreş ayruplarla bilen karı kuyu kalette Gazze'ni umumi şekilde hiç kandak agahlandırış vermesin. Bombardıman kılavatı da tehtoğduğun yok hazırlıkça. Bu şekilde nurgun bir yerde e, ölüp gitken 1600'ün eşlik etti mesela Ve Palestin tarafından ilan kılınan sağlık malumatları mı? Bir yerde öldürülgelerinin, yani İsrail'in bombardımanında öldürülgelerinin 60%'in köpüreki küçük balılar ve ayılar hikayeleki e, ilan kılın O körünüşler elbette insan içi doğusuz Ve o şekilde elbette bu kısım bir hikayesi Bütün küçük bilen İsrail'e bu bardıman kılın ulamı... Ula mı? Arkalı şekilde kul dünkü gençlik kayıtırma hücum kılıp İsrail'e terebke hücum kılın Ve keçi

Uh, bu bayonoti yana to'qinishni tugatishning to'g'ri yo'lini ichki davlatlik hal qilish chorasini yo'lga qo'yish ekanligi davo qildida bu tashqi ishlar ministrligi so'zchisi bayonatchisi albatta buning nimasini xitoyning igarligini albatta dunyo biz yillardan buyo so'zlab kelyapmiz xitoyning bu bayonotidan keyin yana shundoq bir o yelqünləb durub atdığı bir məsciddə bütün İslam dünyası həməsi də məil Türkiyə olsun dünyanın arxa ərazilərdə Tıqrəbtin tətim Paləstinanı qollayarkən namazlar və İsrailəni qollayarkən namazlar və müsəlmanların namazlarında Xitayının bayraqlarını görmək oldu bəzikdə Xitay fürsətni qandaş tutقانlıqını görə biləyimiz bu yerdə yəni mən isə deməcəyəm TPL-ə Ərəblər İslam dünyası yaxşı bir bəyanat elan qıblam ya'na o'zini u tarafda ko'rsatganlik bu fursatni ching tutganligii ko'rib o bda xitoyniki vatinimizda butun musulmonlarga islomga qarshi butun jinoyatni ishlayotgan xitoy xalqaroda boshqa yerda qandaq o'yin o'ynashni bilo biz yiadi so'lab keloank isroiliya armiyasi bayonotchisi g'a atrofdagi isroiliya a singib kirgan palastin qurolli kuchlarinik ruppalari bilan bo'lgan to'qinishni davomi bildirib

to'a ham e'lon qilindi isroil tarafidan mau albatta g'aznaga qilinayotgan isroilyani hujumlari to'xtamay kechu kunduz bombardmi va shundoqqilab tok suv yiqilg'u hamma narsa umumiy muhosirga oldi buni nurg'un qarshilik b g'arb tarafdan umumiyik isroilani qo'llai g'arb dunyosi va nurg'un davlatlar bunii buyeda ikki milliondan ortiq xaliq begunoh xalq va bu millionlagan xalqnin hammasi sandeo hammasi odamlar emaski bu nimashqilb bu yerda ki, bu shaklda umumiy shaklda ham tokni uzi o'ib suv ham yiqilg'u hech bir narsa bemasligi insonniy yordamlarniki kirishiga yo'l qo'ymasligini bu iyg'ir bir qatli omdan iborat bu buni qubul qubul qilishi mumkin emas bu bir urush jinoyat deb nurg'un sadoli chiqyotdi e, turkiya anbashda buni boshdin tatib insoniy yordamva xalqni qor quyuq bombardama qilishni xato ekanligini bildirib kelyapti hozirgacha yana davom qilsak isroiliyaniki davlat mudofaa ministrinida isroil ministiri bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yildan buyon ko'rilib boqmagan qarshilikqa duch keldik ya'ni isroilya bundaq bir e, kunni biz ko'rab boqmadik shunday bir qarshili duch keldik chunki ilgariki o'z e, vaqtidagi arab e, isroil urushi bo'lsin undan keyingi to'xtamasdan bo'liyotgan qarshililari bo'lsin bu shaklda hozir isroiliyanin ming besh yuzdanhi e, e, odimi o'lib bo'ldi ikki yuz askari va yuzlagan asrva palastin hammasini qo'lida iro shuning uchun tarixda ko'rilib boqmagan a ko'rlib baqmagan bir ə ahvalı düşkə gəldikənə dövlət müdafiə naziri yox qalandır bunu bildirdi. Ə Al Jazirəyə də verilmiş xəbər İsrail dövlət müdafiə naziri çarşənbə günündəki sözüdə İsrail xalqına ham xitab qılıb deyildi ki, İsrailiyani qo'g'daydigan butun isroilya xalqini isroilyani qo'g'daydigan jangchilar ekanligini bildirib bu tinchlik davri emas balki urush davri degan shaklda so'z qildi u so'zni yana g'azidiki palastin qarshilik ko'rsitish gruplar tarafidan asrga in kishlarni ham xitob qilib tutqunlarni qaytirib kelishga va'da qildi va deydiki isroilyani hozir iyg'ir xatirga yo'liqqanlini ta'kidlab minglagan kishi bizni yo'qqitish uchun bizga hujum qilmoqda davlatimiz eng qiyin ahvolga duch kelmoqda biz rahimsiz dushmanga duch kelyotimiz 'aziiki hammasini yo'q ya'ni bu hozirgi hatto ki juma kuni amerika davlat mudofaa ministri loyd ostin bilan ko'rishgandagi bayonotida ham utunlay bu urush uzun davom qiladi va hamasni butunlay yo'qotib tarmar qilib an biz urushni to'xtatdimiz de hech bir shaklda muhasirni ham bo'shatmaymiz dedi dedin qattiq bayonot berib bervoidi hammasi taraf bo'lsa aslo bosh egmaymiz biz va degan shaklda u tarafdan bayonot e'lon q qaradi shu ko'rinishga bu ajoyib ko'rinish davoda tup tuzib ketgan yani binolarni ko'pligida bir d yana harobilikqa aylangan va uni ichidan chiqayotgan kichik nai bollarni jasadlari inson tasavvur qils shaklda Hem de hazır e, ee, İsrail'e halkara kanunu hılap aldı 20 milyon abay dediğimdek. E, fakat Hamas'ın e, merkezlerinin e, bombardımanı kıkını yok. Belki doktor khanı olan da mektep, mescidle, toral gubina üstüge halı gancı bombardıman kılıp. E, bu yada benim için de e, iğir bir tragediye yüz bir vatıdı. Nurgun çakırıkla bulu vatıdı. Elbette bu oruçninki ne gibi verip tohtaydı Allah'ın gün zaman kör ee, Ve bütün dünyadaki Müslümanlar elbette şununla da her kıl pahaliyetler bilen e, İsrail'e karşı e, namayışlarını, çoğun pahaliyetlerini ötküzü atıdı. Devletler her kıl çağırıq kılı atıdı. Aldığımızdaki küllerde bunun mu? körümüz hem de neticesini. Hoş. Amerika Hıhtay'ın yeni 42 şirketini karı tizimliki kürgüz diye. Devamlı halette. De.

rossiya harbiy va mudofaa sanoat baasini qo'llash bilan ayblangan shirkatlar bunundan bashqa yana finlandiya germaniya hindiston turkiya arab birlashimiva angliyadaki yetti o'rinmi eksportni kontrol qilish tizimnikiga kirgizilgan xiy qirq ikki amerika savdo minisirligi sanoat va bexatorlik idorasinin hujjatida qayd qilinishiha qari tizimga kirgizilgan bu o'rinlar amerikada ishlab chiqarilgan to'plashtirilgan tok yo'lni rossiyaning harbiy yoki mudofaa sanoati uchun ta'minlangan deb qaralgandi

ta'minlaguvchi shirkatlar ya'ni amerika qari tizimnika kirgizgan butun shirkatlar amirikani ta'minlaguvchi shirkatlar yoki boshqa bir ta'mini shirkatlar qari tizimlii o'rinlarga mols etishdan birin cho'qim ijozatnoma elishi kerak kan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak qirg'izistondagi uyg'ur savdigar tursuntoy sarimovnin nazarband qilinishi od qadrli ko'rirmalarimiz albatta bu hafta buha Uluğuluk kozgan bir haber. Ee, Kırgızistan'daki e, en çok soğudigarlardın e, birisi deysek buludu. Ve şundaklı yakında, e, Mart ayında Kırgızistan Uyghurları İçtipak Cemiyeti'nin yeni reis bulup sayılanan idi. Tüyüksüzden bu haberini oturduğu çıkışı elbette. Dünyadaki nurgun e, Uygurlarımızı bulup başta Kırgızistan'daki Uyghurlar bo'lish bilan birga dunyoning har qaysi joyladagi uyg'urlarini tashkilotlarinimi andishga saham bir ish qirg'iziston pervomayskий rayonlik sud mahkamasi to'qqizinchi oktabr beshkekdaki madina vazirining xo'jayini va ittifoq uyg'ur jamiyatini qirg'izistondagi raisi bo'lgan tursuntoy salimovni qirg'iziston jinoiy ishlar qonunining sikki yuz oltmish birinchi moddasidagi tashkillik guruh qurish yokunga qatnashish gumoni bilan nazarband qilganliini e'lon qilindi qirg'iziston axborotlarda to'qqizinchi dekabrdai sotgacha uni tutib turildianliini e, bildirdi shu xabar o'tir chiqqan keyin e, aslida yettinchi oktyabr qo'lga qilingan ekan bu to'qqizinchi e, oktyabr sodt echib to ikki oydan keyin to'qqizinchi dekabr sotgacha u tutib turish sirtdan emas balki tutib turilishi kerak degan hukm chiqqanda dastlabki ma'lumotlarga asoslanganda uning tutib 4 to'rtinchi oktyabr o'ltirilgan qirg'izistonda o'ltirilgan kamcha ko'lbayev bilan munosabatidab qaralgan bo'lib tursuntoy o'zinin jinoyat bilan hech qanday aloqasi yo'qliginqian so'zida hech qanday menin bir aloqam yo'q faqat uni bilan qo'shni bo'lganligim uchun man shu gumon bilan tutildim degan shaklda gap qildi da

faqat gumon bilanla faqat kamcha ko'lbayevnin qo'shnisi bo'lganlik uchun gumon bilan tutib turish qaror qilinganligini bildirib yaqinda sotnin qaroriga narazilik ariz sun bildirdi tursuntyni aimadina bu чоң bozrlarni biri qirg'izсtаn президенті sadir japarov va Devlet bexatarlik komii raisi qomchibek tashiyevga tursuntoy salimovni quyib berilishini murojaat qilib buyrdagi nur'un savdigarlar bozordagi savdigarlar hammasi ayrim ayrim gap qilib buyda bu odam biz yqindn yillardan buyon tonaymiz buda minglag'an qirg'iziston xalqiga ish e, pursti xizmat pursti yoritib berib nurg'un qirg'iziston xalqiga yaxshilik qilib kelayotgan bir kishi bu buni unda tashkillik jinoyat guruhi yoki uning qatnashishi yoki a'zoqurih degand ishlar bilan bog'lanish bo'lishi mumkin emas degan shaklda guvohlik berib bu yerda norozilik bildirib bu e, bozordagi xalq e, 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 bu shaklda bayonot norozilik bildirgan va quyib berilishini talab qilgan mujiraiki uyg'urlar va tashkilotlarmi albatta bu ishninka qirg'izistonda yillardan buyon ish qilayotgan bir kishiniki bu shaklda tuyuqsiz bundaq bir uh, hadisiga uh, yulqishiniki yuliqishidin ani ish qiliyotganligini balki buning orqasida Xitoyning quli bo'lish ehtimoli ham borligini uh, bildirishmakda uh, albatta buni balkim uh, advokati qayta bir yaxshi yaxhi xabarlarning kelishini umid qilamiz xosh iркыйqыр'iнчылык yuргүзүп аткан Xitoy BDT kishilik huquq organiga qayta a'zo bo'ldi u ichinishli xabar desak bo'ladi aslida buni dunyoda eng bat bashira болдыған o'tkazayotgan butkul тажабыз ang s kattabeshi deyishga bo'ladigan bundaq bir tajovuzchi irqiy qirg'inchi bundoq bir rejimniki butun dunyodaki nurg'un turgan bir mazgilda yana shu bedtni kishilik huquq organiga saylanishi a'zo bo'lishi insonni ehinbdti yuziga o'chirilmas bir qar surkigan bir ish bo'adde 10. oktyabr birlashgan davlatlar tashkiloti umumiy yig'inida qirq yetti a'zo davlatdan tashkil topgan bedet kishilik huquq kengashining o'n besh a'zosi qayta saylab chiqilgan bo'lib

o'ninchi oktyabr o'tkazilgan bilet tashlashda osiyo tinch okean davlatlar gurupisi to'rt o'rin bo'sh bo'lib xitoy to'rt nomzodnan bir bo'lg'ochga to'rt nomzod bir bo'l'oshga yana bir qatm azoliqa erishgan bu saylom yep holitda o'tkazilgan bo'lib kami deganda to'qson yetti bilatga erishgan davlatlar kishilik huquqksalohiyatiga erishidgan bu qoidaga asosan albaniya braziliya bulg'ariya burundi xitoy dominika jumhuriti kuba fransiya gana hindonuziya yaponiya kuveyt malaviy va gollandiya qatorli davlatlar

ha bu belat tashlashdan burun har qaysi davlatlardagi sharq turkiston tashkilotlarini o'z ichiga olgan saksondan ortiq bedetni saksondan ortiq tashkilot bdtni xitoydan bu bdtdagi kishilik huquq organda vazifa o'tashni cheklashga chaqirib shulo doklat berib bayonot e'lon qilib buni ham uyg'ur tashkilotlari ham kishilik huquq tashkilotlari belat tashlashdan burun buni ogohlantirgan bu xitoy tanladmi byga xitoy kirmasin buyerga chunki buni mshuoa jinoyatlar va deb hammasi o'ttir qo'yilgan bo'lishiga qaramay xitoynin tanlinishi biz ilgari so'zlagandek xitoyni ma shu be atadiki sh msdavidan tartib o'ylab baqaylik a shu e'lon qilindigan do'klatni kechiktirish uchun e'lon qilgizmaslik uchun xitoydan qanchalik kuch chiqaganligi hammasini esida ya'ni xitoyni mushu organlarii qanchalik monopol kılvağallık kançılık bu yani sesli vetkellik ve ile bir işimiz gerek yani. Karabı Yani en çok cinayetçi bir yerde kaldınıp kirli hangi Hoş, yeni bir haberimiz geldi. Pakistan'daki Uygurlar endişe içinde de durmakta. Ah Uygurum, diğiz güldü insanlar ya. Dünyanın nereye karışsanız birden bu yerde, birden bu yerde. bu bechora hiç uyg'urni hiç bilan hech qachon hech qandaq yiqindan yirаqтын aloqaсi qolmagan uyg'urnimo beshyoqqa keliyotgan shu kunlarga qaraganda pakistonniki taratqular hukumatyan pakiston hukumati e'lon qilgan xabar pakiston taratqularda kucli g'ug'u qo'zg'ayotgan bir ish chunki davlatiki pokiston hukumati davlatiki qonunsiz kilar oyidan boshlab qonunsiz ko'chmanlarni chegaradan qo'g'lab chiqilishni boshlaydianlaqa e, bu harakatni Pakistan chegarasi ichida pano qilinayotgan bir million yetti yuz ming afg'on musofirlarnimi o'z ichiga oldi pokiston hukumati bu albatta uyadigi butun muhojirlar uni jumsini afg'oniston uyg'urlarnimi ozsanda bo'lsin uyg'urlarni

Bu hərəkət faqatlı afğanistanlıq musafirlərdən nishan qılğan emas. Pakistandakı qanunsuz köçmənlərin mutlaq köp qismini afğanistanlıq musafirlər təşkil qılmışı, amma bu hərəkət barlıq köçmənlərə orta qatılğan deyilən şəkildə e, bəyan etdiləmdi. Ömər Uyğur Rawalpindi şəhərindəki ilgirimiz istiklaldımı, uyadiki qırdaşlarımızınki, xalqımızın əhvalı haqqında nəhayət təfsilatlı söhbət qıldıq biz. biz. E, Ömər Uyğur əpəndim olsam, Arkinasiya e, radiosuqa dso'zida yillar ilgari afg'onistondan qechib kelib pakistonni shahrida yarlashib yashayotgan yigirmaga yaqin uyg'ur oilasi bor bo'lib buhkumtni bu qarori bilan ko'chmanlarga za bir sharikdi bu hech qachon na pasport ularni qo'lidan na iqomat hech bir narsa yo'q bu uyg'ur musofirlarga bir signal ekanligini bildirgan umar pai umar opamning aytishichab uyg'urlarning pokistonda qonunliq turish rasmiyti bo'lmagan de sirt ularning qo'lida yoki afg'oniston va yoki xitoynan pasporti yo'q ular yaqingi bir qancha yillarda buyon birlashgan davlatlar taskilotinin pokistonda turish musobirlar ishxonasidan yordam talab qilib kelayotgan bo'lsa lekin hozirgacha hech qandaq natija chiqmaganligini ham bildirgan umar opamning bildirishicha pokistonniki uy'urlarning ko'pinchsi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda xitoynin bosib turishlari sababli qashqarya kan qator joylardan afg'onistonga kirib kelib panohlangan uyg'urlar kan asli tegi va bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yillarda sobiq sovet ittifoqi armiyasi kan ko'lamda afg'onistonga tajovuzii urush qo'zg'aganda u yerdagi urush sababli e, yana e, surgun bo'lib sargardan bo'lib e, afg'onistondan qochgan millionlag'an musofirlar bilan birlikda pokistonga kelib yerlashib qolgan uyg'urlar ekandi navbatda u uy uyg'urlar agar biz afg'onistonga ketishni xohlamasak pokiston hukumati bizni xitoyga qaytirdi degan andisha ichida bo'lib buni sababini tushuntirgan abdullid ismli bir uyg'un bundan o'n yil avval ra dediki xitoy muhanjirlar jamiyatini vositasi bilan ya'ni biz uni qabrini e'lon qildik o'z vaqtida xitoy bilan qandoq ig'iz buryalashganligini va umar pandi bilan iimim bu xitoyparast maxluqlarninki qandaq pastkashtlarni qilyotganligini tavsiya tssizlarga bu maxluqiyani bu ə,

bu to'g'irliq albatta ya'ni xitoy o yillardan buyon bu pilanni shu atalmish mojila jamiyati orqali plan tuzib buni oldi burun arivlashtiri oi bunda bir ish chiqqan vaqtida shu ular uchunmi bu hozirgi yuzdan ortiq uyg'urimiz uchunmi bir xatarli ahvol ekanligini bildirdi endi hozir ular pokistondan qo'glansa borar joyimiz yo'q bu uyg'urlar xalqaro kishilik huquqni ko'zs tashkilotiningi sobiq xitoy ishlar direktori sofiya richardsun xonim bo'lsa bu pokistondagi bugungi bu vaziyatni uyg'urlarni bs keyotgan bu ishni ko'z tusqan asizda dunyodagi dunyo jamoatni pokistonda qolgan bu uyg'urlarni qutquzish uchun musaffa bilən qovlaş çağır qılıb bundaq bir vəziyyəti bütün dünya jamoaitinə bu uğurları qovğlaş məsuliyyətibar xalqara kişilik hüquq qanunumu dəl şunun üçün mövcud digan şəkildə söz qıxan. Allah subhanu və taala bu musibətdən bu inşallah sağ-salamat xəter yetməsindən qutulışını ümid edirik əlbəttə xalqımızın. Dokulat elan qılındı. Amerika birli vaxtda Xitay və Rusiya ilə uruş qılışqı tayyorlanışı kerak mövzusuda kim e'lon qildi buni amerika parlamenti strategiik holat komiteti bir komitet ikki partiyadan tashkillangan ham jumuryahlar ham demokratlardan iborat har ikki a'zolaridan tashkillangan strategilik holat komiteti bir doklat e'lon qilib amerikaning chuqum xitoy va rossiya bilan bir vaqtda jang qilish uchun tayyorlik qilishi kerakligini ta'kidladi yaponiya vaqt kelsin xabarda bildirildi bu amerika parlamenti tomonidan tayinlangan ikki partiyadan tashkillangan bu guruhpa ya'ni strategik holat ko'mita e'lon qilgan doklatida Amerikaning rossiya va xitoy bilan bir vaqtda urush qilish ehtimolligiga tayyorlik qilish kerakligi o'tiri qo'yilgan bo'lib Amerikaning odatdagi harbiy iqtidorini kengaytirish va ko'lamlashtirish ko'lamlashtirish istiaalar bilan bo'lgan aloqani kuchaytirish va yadro qurollarni zamonaviylashtirish programmalarini kuchaytirishi tavsiya qilingan strategik taollat kommiteti axborot e'lon qilish yig'inida o'zlari egilgan istigbor doklaida xitoy bilan rossiyaning yadro qurollari masalasida hamkorlik o'rnatgan yoki o'rnatmaganligi haqida e, bira ma'lumotni tilg'o olmagan axborot e'lon qilish yig'inida ammo choqum amerika har ikki davlat bilan bir vaqtda urush e, qilishga tayyorlik qilishi kerak bunga ko'ra harakat qilish kerak diyen şekilde bayanat e, dokulat ilan kılgan. Hoş, hadirli körmelerimiz, şuna kalıp bu haftadaki haberimiz müşiyede ahırlaştı. Elbette dünya vaziyeti naiti ciddi bir şekilde hem Palestine, İsrail e, oturuz ki Ukrayna e, Rusya ki bu kalay mıkançılık, bu uruş tügümeyi durup, tıkı ahırlaşmayı durup tüyüksüz çıkan e, bu Palestine, İsrail e. shiddatlik jang bu urushmi tximbak dunyo vaziyatiniba jiddiy bir holatga kirdi xitoy tajovuzchilikni to'xtatmay davom qilyotidi oldimizdagi kunlarda yana nimalar yuz berdi albatta ko'rimiz alloh subhanva taolo өmір basi i kundlik xabrimizda hata oxiridaamiza ko'risguha امام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته